Birgalikda ko'ramiz, sanaymiz, hushyor bo'lasan. Asqaravoz turbaga rashod solib turasiz. Sababi otishni boshlaganda ko'rmay qoladi. Kelishdiki? Marhamat, qani keling. 3 ta, 4 ta, hisob 5 ta. Qarshi olganlarni qo'li dard ko'rmasin iloyim. Davronbek. Yukni ko'tarishi mumkin yigit kishi. Mashq qilsa, yukni kilogrammni ko'tarishi mumkin, lekin salto otish ancha qiyin bo'ladi. 1 yilda bo'lib qolmaydi, 2 yilda bo'lib qolmaydi. Haqiqiy mehnat. Sizlarga oson ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin juda ham qiyin narsa. Asqaravoz kelinglar. Davramizda men o'zim bo'yim qatori yigitlardan bir bormi? 4 dona yordami kerak, bir 4 dona. 4 dona yordami kerak yigitlar. Bir 4 kishining yordami kerak. Chiqinglar o'rtaga. Bo'yim barobar. Bo'yi balandroq yigitlardan bir 4 dona kerak. Kelinglar davraga. Yordami kerak yigitlarni, 4 donasini. Hoy yigitlar, o'g'il bolalar bormi davramizda? 4 dona. Kelinglar, hay yurib kelaveringlar, kelinglar. 4 kishining yordami kerak. Kelinglar davraga. Bitta yordam qilinglar. Voy yigitlar, o'g'il bolalar, otasi o'g'lim degan yigitlardan 4 dona yordam kerak. Shunda chiqinglar, yordamlaringga 4 kishining yordami kerak. Bormi davramizda? Qizlarni chaqirsam hozir yugurib chiqib boradi, nima bo'lyapti yigitlar? Asilbek, kel, o'zing kel. Kel o'rbaqa. Masqaravoz, kel. Asilbek, kel. Parod qildilaring, bu yigitlar. Men yigitlarni chaqiryapman, teskari qarab ketaveryapti, qizlar chiqib ko'rsin degan. Kelinglar, yordamga chaqiryapman. Ishlamaydi, tepmaydi. Kelinglar. Tosh yo'q ko'targani, yo it yo'q tishlagani. Xo'p, Asilbek, biring ketin. Ushlash shart emas. Aytib. Bo'ldi, ana shuni birinchi shashlikka qo'ying. Bitta. Asqaravoz. Ana ikkita. Uchta. Bo'ladi. 4 kishi turibdi, qo'lni ko'tarasizlar, qo'l tushmasin. Oshib o'tadi. Endi mashina qo'ymoqchi edik. To'g'risi, e'tibor bo'lmayapti. Haqiqiy mehnat, juda qimmat yigitlarning o'yini. Tomosha qilib o'tirdik biz. Qishloqqa ham mehmon, guruhga ham mehmon, ikkita guruh kecha kelib bir yordam qilib tomosha ko'rsatgan edik. Bilib turibman, yo ko'raymi, ko'raymi, qarsak cholmaymi, cholaymi deb turibsizlar, bilib turibman.